Joriy yilning 12 yanvar kuni matbuot uyi binosida davlat aktivlarini boshqarish agentligi Surxondaryo viloyat hududiy boshqarmasi hamda davlat kadastrlari palatasi Surxondaryo viloyati boshqarmasi bilan hamkorlikda bugungi kunning eng dolzarb masalalaridan biri hisoblangan O'zbekiston Respublikasining 2021 yil 15 noyabrdagi qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yer uchastkalarini xususiylashtirish to'g'risida 728 sonli qonuni mazmun mohiyati yuzasidan matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Anjumanda Davlat aktivlarini boshqarish agentligi Surxondaryo viloyat hududiy boshqarmasi birinchi o'rinbosari Qahramon Mamatqulov, Davlat kadastrlari palatasi Surxondaryo viloyati boshqarmasi o'rinbosari Faxriddin Ashurov, bo'sh turgan obyektlardan samarali foydalanishni tashkil etish markazi boshlig'i Yo'ldosh Namozovlar qatnashdilar. Bu yerda asosiy vazifalar qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yer uchastkalarini xususiylashtirish borasida qilinadigan ishlar masalalari yoritilyapti. Davlat aktivlarini boshqarish agentligining asosiy vazifalari quyidagilardan iborat. Mana shu qonunda 19 moddasida belgilab berilgan asosiy vazifalarimiz davlat obyektlarini aniqlab, uning yer maydonlari bilan to'liq savdo maydonchalariga chiqarib, tadbirkorlik subyektlariga sotishimiz ko'zda tutilgan. Bu yerda yana qo'shimcha albatta xususiylashtirilgan yer uchastkalarini order berish hamda ularning registrini yuritish vazifasi yuklatilyapti. Shuningdek, ularni sotilishida shaffof mexanizmlarni ta'minlash yuklatilgan va albatta shuni aytib o'tishim kerakki, bu yerda tadbirkorlik subyektlari aholi sotib olgan yer uchastkalari uchun order olishda davlat boji undirilmasligi ko'rsatib o'tilgan. Bu aholi hamda tadbirkorlarimiz uchun ham imtiyoz hisoblanadi. Matbuot anjumanida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 15 noyabrdagi qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yer uchastkalarini xususiylashtirish to'g'risidagi 728 sonli O'zbekiston Respublikasi qonunining maqsadi, yer uchastkalarini xususiylashtirishning asosiy prinsiplari, xususiylashtirilmagan yer uchastkalari, yer uchastkalarini xususiylashtirish shakllari, xususiylashtirilgan yer uchastkalarining huquqiy maqomi, davlat organlarining hamkorligi, yer uchastkalarini elektron onlayn auksion orqali xususiylashtirish to'g'risida tushunchalar berildi. Bizda kadastr agentligida amalga oshiriladigan ishlar asosan onlayn auksion savdosiga chiqarishni ta'minlash, yer uchastkalarini xartalarini tayyorlash, tuzish, xususiylashtiriladigan yer uchastkalarini maydonini va chegaralarini aniqlash, xususiylashtirilishi lozim bo'lgan yer uchastkalarini yer uchastkalariga bo'lgan materiallarni tayyorlash hamda yer uchastkalariga bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazishni ta'minlashdan iborat. Yuqoridagi qaror bo'yicha tegishli tashkilotlar bilan aniq rejalar tuzib olindi va kelajakda amalga oshirilishi belgilandi. Anjumanda mustaqil va davlat ommaviy axborot vositalarining jurnalistlari va blogerlar ishtirok etib, o'zlarini qiziqtirgan savollariga davlat aktivlari va kadastr agentligining mas'ul rahbar va mutaxassislaridan javob oldilar.